Так, xullas, akalar, короче, nima deb boshlashni bilmadimda. A60 yangi kelgan mashinamiz ikki xil rangda, mana shu oq жемчуг rangidagisi bor, светлый salon bilan, и anta темный синий rang salonimiz bor. Mashina salonni темный синий, xuddi shunaqa. Tezroq ketyapmiz. Kimga qanaqa savollari bo'lsa, qo'shimchalar bo'lsa, aytaverasizlar. Telegramda, Instagramda, hamma joyda borman. Endi так, salonga o'tirsak, mana светлый salon, жемчуг mashinamizni saloni бежевый. Bosadigan mashina yumshoq, oilaviy ketadigan, orqalari ham keng, o'tirib yotib ketsa bo'ladi. Panoramada osmon bilan ko'rib, mazza qilib dam olib, uzoq uzoq joylarga ham, yosh kattalarga ham, yoshlarga ham to'g'ri keladigan gibrid mashina. Batareykasi, bilasizlar, bu GAKlarda umuman muammo yo'q. Mashina hozirgi paytda yurishida mana hamma narsani o'qiydi, знак, mashina hamma lidar, pidar, 360 kamera, rullarigacha isiydigan mashina. Yana nima kerak, akalar, ukalar, aytinglar? Narx masalasi bo'yicha talashib o'tirmay, kelasizlar, savdolashamiz, bosib yuboramiz. To'g'ri keladiganini, kelmaydiganini amallasa bo'ladigan joy bor. Bu narsa amallasa bo'ladi. Mana hozir ham man mazza qilib ketyapman. Endi sizlar kelsanglar, sizlar ham bitta sinab ko'rasizlar qolgan mashinalar bilan ham. Любой rang o'zgartirsa bo'ladi, rejimlari bor har xil, 360 kameralarigacha bor. Mana rejimlari, rusifikatsiyasini ham bor, xohlasanglar qildirib beraman, xohlasanglar gaplashib beraman. Mana kameralar, tinnu kamera. Hozir kech payt, mana kech paytda ham xuddi shunaqa tinnu olyapti mashinalar. Mana chempionni oldida turishi, mana chempionni oldida turishi qanaqa kattaligi ham, orqasi va endi gapirmasa ham bo'ladi uni yurishi, surishi, mana surib qolishi, oldin морда sini ko'tarib suradigan mashinalardan bittasi. Mana лежачий lardan o'tyapmiz, bilinmayapti ham u. Mana tez ketyapmiz, necha hozir, 70 ta ketyapman, лежачий ni ustidan o'tib ketyapman. Nima deysizlar? Ayolinglarga ham, singlinglarga ham to'g'ri keladigan, bola chaqaga ham, o't borishga ham, ulfatlar bilan ham, orqada bir vazni нормальный keladigan, вес серьезный bo'lgan akalarga ham orqasi to'g'ri keladigan mashina bu. Bosishni endi gapirmasa ham bo'ladi, endi uni o'zinglar ham bilasizlar. Elektromobillar нормальный tortadi hammasi. 200 kilometr bergan, а так по факту 100 kilometr yurib beradi. 100 talik javob bu. Hozir faqat kameraga otgan bolamizdan eshigi ochilib qolibdi, o'shani tingillab yotib ketgan. Vahima qilmaysizlar, signal bo'lib yotibdi, hamma yoq. Man ham qaramanman, mayli, hech narsa qilmaydi, bo'lib turadi hayotda. Aloqaga chiqaveringlar, naqdga ham, kreditga ham. Endi agar bir ikki so'm yetmay qoladigan joyi bo'lsa, uni ham gaplashib yuboraveramiz, gap yo'q. Любой narsa bo'lsa, xohlasanglar, uy bo'lsa uyga ham, обмен bo'lsa обмен ga ham gaplashib yuboramiz. Mashinami, uymi, tillami, nima bo'lsa ham, kelsanglar bo'ldi, olib ketsanglar bo'ldi.